Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan darslarimizni davom etamiz. Men bugungi darsimiz Ad-darsul ashir, 10-dars. Son mavzusida davom etamiz. Bugun asosan 3 dan 10 gacha bo'lgan sanoq sonlarni ko'rib chiqamiz. Xo'p. 1 vahidun soni sanalmishdan keyin kelib, u bilan to'liq moslashadi. Demak, terminlar bor. Bila olishimiz kerak. Vahidun bu son, kitabun bu sanalmish, ya'ni sanalayotgan narsa. Sonni arab tilida adad deymiz. Sanalayotgan narsani esa ma'dud deymiz. Sanalmishni ma'dud deymiz. Aytyaptilar, vahidun bir soni, mana vahidun bir soni sanalmish, ya'ni mana sanalmishimiz sanalmishdan keyin kelib, u bilan to'liq moslashadi. Muzakkar kitabun so'zi, bu ham nima bo'ldi? Muzakkar. Harakati ham nima bo'lyapti? Rof bo'lyapti. Demak, ma'dudimiz, buni ma'dud deymiz, buni nima deymiz? Adad deymiz. Adad ma'duddan keyin keladi va u bilan to'liq moslashadi. Endi 2 isnani soni ham sanalmish, ya'ni ma'duddan keyin keladi va u bilan to'liq moslashadi. Kitabani ikkita kitob degani, isnani 2. Kitabani qilib o'qiymiz. Sababi mana bu hamzamiz vositali hamza. Qo'shib yuboramiz, o'rtada tushib qoladi. Kitabani isnani. Bunda ham adadimiz ma'duddan keyin kelyapti. Odatda vahidun va isnani sonlari tushirib qoldiriladi. Mana bu joydagi vahidun va isnani sonlari yozilmaydi odatda. Nimaga? Bu haqida avvalgi darslarimizda gaplashdik. Agar biror predmetning soni bitta yoki ikkitaligini aynan ta'kidlash lozim bo'lgandagina vahidun va isnani sonlari nima qilinadi? Qo'llaniladi. Ya'ni kitabun deganda o'zi biz bitta kitobni tushunamiz, to'g'rimi? Kitabani deganimizda ikkita kitobni tushunamiz. Ya'ni mana bu ani qo'shimchasi bu ikkilik ekanligini oldingi darslarimizda o'tdik sizlar bilan. Endi ta'kidlash ma'nosida yozib qo'ysak ham bo'ladi demoqchiman. Ya'ni kitabun vahidun, kitabani, kitabani isnani qilib turib, ta'kidlash ma'nosida yozib qo'ysak ham bo'ladi, lekin yozmasak ham o'zi ikkita kitobligini bildirib turuvchi belgilar, alomatlar bor. Xo'p. Endi bu muzakkarga misol beribdilar. Muannasga ham misol bersak, misol uchun sayyaratun vahidatun bo'ladi. Moslashadi. Sayyaratani ithnatani, sayyaratani ithnatani bo'ladi. Misol uchun. Ya'ni muannas bo'lsa, muannas bo'ladi bu ham. Arab tilida 3 dan 10 gacha bo'lgan sanoq son, mana adad deyiladi sanoq sonni. Sanalmishni esa mana ma'dud deyiladi. Demak, adad ma'dud bilan izofa shaklida keladi va son sanalmishning birlikdagi jinsiga teskari shaklda keladi. Demak, mana bu birlik bilan ikkilikdan farqi nima ekan? Bunda birinchi ma'dud kelardi, sanalmish kelardi. 3 dan 10 gacha bo'lsa-chi, birinchi adad kelar ekan, sanoq son kelar ekan. Keyin ma'dud keladi ortidan. Demak, birinchi adad, keyin ma'dud keladi. Ma'dudimiz ko'plikda bo'ladi. Doim ko'plikda bo'ladi. Mana aqlamin, rijalin, kutubin, buyutin bo'lyapti. Ma'dud sanalmish qismi nima ekan? Ko'plikda kelar ekan. Va bu ikkalasi izofa shaklida keladi dedilar mana. Adad ma'dud bilan izofa shaklida keladi. Shuning uchun ham ikkinchi qismimiz, ya'ni mudofun ilayhi bo'layotgan qismimiz majrur bo'lib qolyapti. Nimaga majrur bo'lib turibdi desak, sababi nima ekan? Mudofun ilayhi bo'lganligi uchun. Xo'p, va aytyaptilar, adad ma'dudning birlikdagi jinsiga teskari jinsda bo'ladi. Bu yoqda aytganmidik, bir xil bo'ladi, moslashadi degandik. Endi bu yoqdachi nima ekan? Adadimiz ma'dudimizga teskari jinsda bo'lar ekan. Ma'dudimizni jinsiga qaraymiz. Muzakkar bo'lsa, demak bunisi nima? Muannas bo'ladi. Ma'dudimiz muannas bo'lsa, adadimiz muzakkar bo'ladi. Tushunarligi? Demak, mana bu adad qismimizni yozmoqchi bo'lganimizda ma'dudimizga qaraymiz. Buni ham birlikdagi holatiga qarayotganmiz. Misol uchun aqlamga emas, qalamga qaraymiz. Sababi ba'zi so'zlar ko'rinishi muzakkar, lekin o'zi muannas bo'lishi mumkin yoki aksi bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Shuning uchun ham buni ko'pligiga emas, birligiga qarab turib muzakkar muannasligini aniqlab olamiz. Aqlamni, demak, birligi qalamun, muzakkar. Shuning uchun ham teskari jinsda qilib turib xomsatu ishlatildi. Salasatu kutubin. Mana kutubni birligi nima? Kitab, muzakkar. Shuning uchun ham bu yog'i nima qilindi? Salasatu qilib muannas teskari jinsda ishlatildi. Yana ham ko'proq tushuncha hosil bo'lishi uchun biroz ma'lumot yozgan edik. Hozir mana ko'rib chiqamiz, qaranglar. Demak, qoida: 3dan 10gacha bo'lgan sonlar, salasata ila ashara, sanalmish, ya'ni ma'dud bilan birga ishlatilganda son, ya'ni adad sanalmish, ya'ni ma'dud bilan nima, teskari jinsda bo'ladi dedik. Sanalmish, ya'ni ma'dudimiz jam, ko'plik holatda bo'ladi doim va majrur, ya'ni izofa sababli majrur holatda bo'ladi, ya'ni ko'plik majrur holatda keladi deyaptilar. Misollar: mana 3 soniga misol, thalathatu kutubin. Nega thalathatu bo'ldi? Sababi kutubinni birligiga qarasak kitab bo'ladi. Shuning uchun ham teskari jinsda bo'lib thalathatu bo'ldi. Thalathu banatin. Nega thalathu bo'ldi? Sababi banatni birligi, mufradi nima? Bint, bintun, muannas. Shuning uchun ham teskari jinsda qilib thalathu qildik. Arba'atu aqlamin. Nega arba'atu bo'ldi? Sababi aqlamni birligi, mufradi nima? Qalamun, muzakkar. Shuning uchun teskari jinsda bo'lib arba'atu bo'ldi. Arba'u sayyarotin. Nega arba'u bo'ldi? Sababi ma'dudimiz nima? Muannas. Shuning uchun teskari jinsda bo'lyapti. Xomsatu tullabin. 5ta talaba mana. Nega xomsatu bo'ldi? Sababi tullabni birligi muzakkar. Xomsu darrojatin. Xomsu muzakkar, ya'ni adad muzakkar, ma'dud muannas. Sittatu as'ilatin. Mana buni ko'pligi bir, ya'ni muannas holatda turibdi, ta marbuta. Ikkalasi ham muannas bo'lib qoldi-ku deyishingiz mumkin. Yo'q, buni nima? As'ilatuni birligiga qaraymiz. Birligida sualun, muzakkarda birligi. Shuning uchun teskari jins qilib sittatu qildik. Sittu sa'atin, sab'atu avladin, sab'u madarisa. Bu yoqda nega madarisa bo'ldi? Ya'ni kasra bo'lishi kerak, jar bo'lishi kerak edi. Sababi bu ikki kelishikli, ya'ni g'oyir munsarif deymiz, mamnu min as-sarf yoki bularda kasra o'rnida fatha keladi. Ya'ni farazan bu ham jar holatda turibdi deymiz. Samaniyatu kurrosiyin, thamani buyutin, tis'atu kutubin, tis'u lu'abin, asharatu rijalin, ashru nisa'in va hokazo. Demak, xulosa nima ekan? 3dan 10gacha bo'lgan sonlar sanalmish bilan teskari jinsda bo'lar ekan. Sanalmish doim ko'plikda, jamda kelar ekan va majrur bo'lib kelar ekan. Tushunarligi? Kitobimizga qaytamiz, demak. Misollar. Xaraja thalathatu tullabin. 3ta talaba chiqdi. Bu yerda xaraja fe'l, thalathatu foil bo'lganligi uchun, ya'ni 3ta bola chiqdi, foil bo'lganligi uchun rof holatda turibdi. Fi arba'ati buyutin. 4ta uyda. Fini ta'sirida nima bo'ldi? Arba'ati bo'ldi. Ra'aytu khamsata rijalin. 5ta kishini ko'rdim. Bu yerda 5ta kishini to'ldiruvchi, ya'ni maf'ulun bihi bo'lganligi uchun ham nasb holatda turibdi. Ya'ni muzof qismi 3ta harakatni ham qabul qilardi. Muzofun ilayh doim nima? Majrur holatda bo'lardi. Shunga bittadan misol berdilar. Xo'p, kam thamanu hadha, bikam hadha, ya'ni buning narxi qancha jumlasidagi suman, dularon yoki riyalan, ya'ni pul birligi ma'nosini bildiruvchi so'z tushib qolgan deyaptilar. Ya'ni aslida bikam hadha yoki kam thamanu hadhadagi oxiridagi suman, dularon, riyalandagilar tushib qolgan. Bizda ham bor-ku, misol uchun do'konga kirib turib, bu necha so'm demaymiz, to'g'rimi? Yoki bu nechi dollar demaymiz, to'g'rimi? Bu nechi pul, bu narx qancha deymiz. Necha so'm turadi, necha dollar turadi deb so'ramaymiz. Xuddi shunday bularda ham xuddi shunaqa bo'lgan ekan. Aslida mana بكم ريالا هذا، كم سوما ثمن هذا bo'lgan aslida. Lekin talaffuzda, nima deydi, ishlatilganda shu so'z tushib qolishi bor ekan arablarda ham. Hop, arab tilida telefon, uy raqamlari ingliz tilidagiga o'xshab ketma ket talaffuz qilinadi, ya'ni dona dona qilib. Masalan, va bunda yozuvda o'ngdan chapga qarab o'qisak, sonda nima, chapdan o'ngga qarab o'qiymiz va dona dona qilib ketar ekanmiz. Mana aytyaptilar, mana 0 0 0 0 degani, mana 0 0 0 0, تسعة تسعة 0, yana 0, اثنان واحد ستة أربعة اثنان اثنان 0 qilib turib, demak, chapdan o'ngga dona dona, alohida alohida qilib o'qib ketamiz. Misol uchun, mana تسعة 0 واحد ستة 0 0 واحد اثنان 0 واحد. Shuningdek, elektron pochta belgisi, mana kuchukcha deymizku, ingliz tilidagi kabi at, sayt nomi, sayt domenidan keyingi nuqta, hotmail.com esa dot shaklida talaffuz qilinadi, deyaptilar. Hop, endi matnga o'tamiz. الحوار المدير والمدرس, ya'ni mudir va o'qituvchi o'rtasidagi suhbat ekan. كم طالبا جديدا في فصلك يا أستاذ؟ كم so'zdan keyingi so'z birlikda nasbda kelishi kerak edi. Mana طالبا bo'lib birlikda nasbda keldi. Ey ustoz, sinfingizda qancha, nechta yangi talaba bor? المدرس, o'qituvchi aytyaptilar. فيه عشرة طلاب جدد. فيه, unda, ya'ni nimada? Sinfda, sinfda 10 ta yangi talaba bor. المدير, mudir aytyaptilar. من أين هم? Ular qayerdan? أكلهم من مدينة واحدة? Ularni hammalari bitta shahardanmi? O'qituvchi aytyaptilar. لا، هم من مدن مختلفة. Yo'q, ular turli shaharlardan. منهم ثلاثة طلاب من بخارى. Ulardan ثلاثة طلاب, uchta talaba nima? Buxorodan. Mana shu joyda mana ثلاثة kalimasi nima bo'ldi? Muannasda keldi. Sababi طلاب ni birligi طالب. Mana bu joyda مدينة واحدة deganda مدينة muannas bo'lganligi uchun واحدة muannas bo'lib moslashyapti. Birlik va ikkilik sonlari moslashardi. 3dan 10gacha bo'lgan teskari jinsda bo'lardi. وأربعة طلاب من سمرقند. Va to'rtta talaba esa Samarqanddan. Bu yerda ham teskari jinsda bo'lyapti. وطالبان اثنان من أنديجان. Va ikkita talaba esa Andijondan. Bu yerda moslashdi, mana ikkilik bo'lganligi uchun. طالبان اثنان, muzakkar muzakkar. وطالب واحد من قوقند. Va bitta talaba esa Qo'qondan. Mana bunda ham moslashyapti birlik bo'lganligi uchun. المدير, o'qituvchi aytdi. أفي فصلك, ey mudir aytdi. أفي فصلك طلاب من طشقند? Sinfingda Toshkentdan talabalar bormi? المدرس: نعم، فيه سبعة طلاب من طشقند. Ha, unda yettita talabalar Toshkentdan. المدير: أهم جدد? Ular yangimi? المدرس: لا، هم قدامى. Yo'q, ular nima? Eski. المدير: كم طالبا فيه من محافظة طشقند? Unda Toshkent viloyatidan nechta talaba bor? المدرس, o'qituvchi aytdi. فيه خمسة طلاب من شرشق. Unda beshta talaba Chirchiqdan. وثمانية طلاب من غزالكنت. Va sakkizta talaba G'azalkentdan. وستة طلاب, va oltita talaba من أنديجان, من أنجرين, Angrendan. وتسعة طلاب من المليق. Va to'qqizta talaba Olmaliqdan. Demak, bu matnda ham, jumlada ham sanoq qoidasi kelyapti. Va yana e'tibor berishimiz kerak bo'lgani joylar nomi: Chirchiqo, G'ozalkinta, Anjirin, Al Maliq, eslab qolamiz. Inshoda yozganda tushib qolishi mumkin. Hop, المدير, mudir aytyaptiki: شكرا يا شيخ, rahmat, ey shayx, deyapti. تمارين, mashqlar. أين هذا الحوار؟ في الفصل, sinfda. Misol uchun, bu suhbat qayerda bo'ldi? في الفصل, sinfda. هل هذا الحوار بين مدرسين؟ Bu suhbat ikkita mudarris o'rtasida bo'ldimi? لا، بين المدرس والمدير yoki بين المدير والمدرس desak bo'ladi. كم طالبا جديدا في الفصل؟ Sinfda nechta yangi talaba bor, deyaptilar. Beshtamidi? Ma'lumotlarni eslab qolmanmiz. Hop. طلاب جديد. Demak, mana عشرة, 10 ta ekan, a? كم طالبا جديدا في الفصل؟ فيه عشرة طلاب qilamiz. طلاب جدد qilamiz. Xo'p, هل في الفصل طالبات؟ لا. Ya'ni sinfda talaba qizlar bormidi? Menimcha yo'q edi. أحيك خارج طشقند. Endi o'zi sizga savol beryaptilar. Ya'ni sizni mahallangiz Toshkent nimasidami? Tashqarisidami? Toshkent shahridan tashqaridami? Javob berasiz. كم طالبا في فصلك تقريبا؟ Sinfingizda taxminan nechta talaba bor? فيه deb turib sonni yozib qo'yasiz, misol uchun. Xo'p, اقرأ ولاحظ واكتب, deyaptilar. O'qing, mulohaza qiling va yozing. Mana misollar, qaranglar. طالب واحد. Mana bitta talaba. طالبان اثنان, ikkita talaba. Bu yoqda nima bo'lyapti? Moslashyapti mana. طالب واحد، طالبان اثنان. Endi bu yog'i teskari jinsda ketyapti ana. ثلاثة طلاب, uchta talaba. Va yana e'tibor beradiganimiz nima? Bunda birinchi ma'dud keldi, keyin adad keldi. Bunda ham xuddi shunday. Endi bu yog'ida nima? Birinchi adad, keyin ma'dud kelyapti. Hop, ثلاثة طلاب, uchta talaba, أربعة طلاب, to'rtta talaba, خمسة طلاب, beshta, ستة طلاب, oltita, سبعة طلاب, yettita, ثمانية طلاب, sakkizta, تسعة طلاب, to'qqizta, عشرة طلاب, 10 ta talaba. Qoidamiz o'sha, ya'ni 3 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni sonlar, ya'ni adad ma'dud bilan teskari jinsda keladi. Izofa shaklida keladi. Shuning uchun bu mudof ilayh qismi, ya'ni ma'dud qismi jar holatda va ko'plikda keladi. Ko'plikda keladi. Hop, اقرأ واكتب, o'qing va yozing, deyaptilar. عندي خمسة كتب وثلاثة أقلام. Menda beshta kitob va uchta qalam bor. خالد له ستة أبناء. Xolid, uni oltita o'g'li bor. كم أخا لك يا آمنة؟ لي أربعة إخوة. Seni nechta opang, akang bor, ey Omina? Meni to'rtta akam bor. في الأسبوع سبعة أيام. Haftada 7 kun bor. كم ريالا عندك الآن يا عمار؟ Ey Ammor, hozir senda necha riyol bor? عندي الآن ثمانية ريالات. Menda hozir 8 riyol bor. عندي ريالان وخمسة قروش. Menda 2 riyal va 5 chaqatanga bor. للسيارة أربعة أبواب. Mashinani to'rtta eshigi bor. كم ثمن هذا الكتاب؟ Bu kitobning narxi qancha? ثمنه سبعة ريالات ونصف. Uning narxi 7,5 riyol. سبعة ريالات ونصف, 7,5 riyol. في الحافلة عشرة ركاب. Avtobusda 10 ta yo'lovchi bor. ركاب, yo'lovchi. Ya'ni ko'pligida kelyapti-da. عندي أربعة قمصان. Menda nima? To'rtta ko'ylak bor. أجب عن الأسئلة الآتية مستعملا العدد المذكورة بين القوسين. Ya'ni qavs ichida, qavs orasidagi zikr qilingan adadlarni ishlatib, quyidagi savollarga javob bering, deyaptilar. Mana bu yoqda nima raqam berilgan, biz shuni ishlatib javob berishimiz kerak. Namunaga qaraymiz mana. كم كتابا عندك؟ Senda nechta kitob bor? Indi thalathatu kutubin, menda uchta kitob bor. Mana bu joyda yozib qo'yilgan, shundan olib yozamiz. Kam axon laka ya Hamidu, ey Hamid, seni nechta akang bor? Demak, 5 bor qavs ichida. 5 ta, meni 5 ta akam bor deb javob berishimiz kerak. Xo'p, li, jonli, aqlli narsaga li bilan javob beradi. Li. Xo'p, 5 ta nima deb yozamiz? Ma'dudimizga qaraymiz. Meni 5 ta akam bor deyishimiz kerak. Ya'ni aka bu muzakkar. Shuning uchun adadni nima qilamiz endi? Muannas qilamiz. Li khamsatu ikhwatin bo'ladi. Kam amman laki ya Layla, ey Laylo, seni nechta amaking bor? Bu yerda 4 ta ekan qavs ichida. Demak, li arba'atu a'mamin bo'ladi. Li arba'atu a'mamin. Kam su'alan fi darsi, darsda nechta savol bor? 6 ta ekan. Hop, sual demak muzakkar, shuning uchun sanoq sonni adadini muannas qilamiz. Fi darsi sittatu as'ilatin qilamiz. Fi darsi sittatu as'ilatin. Xo'p, keyingisi kam suman fi jaybika. Xo'p, cho'ntagingda necha so'm bor? Xo'p, fi jaybi qilamiz. Cho'ntagimda necha ekan? 8. Samani sumin qilamiz. Fi jaybi samani sumin. Uktubil a'dada, keyingi mashq. Uktub, 5-mashq. Uktubil a'dada min thalathati ila al-ashara waj'al al-kalimat al-atiyata ma'dudan laha. Xo'p, demak 3 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni yozing va quyidagi so'zlarni sanalmish shaklida ishlating debdilar. Misol uchun bu yoqda mana faslun, sullamun, musafirun, shari'un, riyalun, qirshun, hammamun, hasubun degan so'zlar berilgan. Shu so'zlardan foydalanib va 3 dan 10 gacha bo'lgan sanoq sonlardan foydalanib gap tuzishimiz kerak ekan. Yoki gap emasda, misol uchun oddiy so'z jumla tuzsak ham bo'lar ekan. Misol uchun faslunga arba'atu fusulin qilamiz. E'tibor qilasizlar, mana bu berilgan so'zlarni ko'pligini yozishimiz kerak ma'dudda. Arba'atu fusulin, misol uchun 4 ta sinfxona. Khamsatu salalim, 5 ta nima narvon kabi. Demak, shu so'zlardan foydalanib yozib chiqar ekansizlar. Keyingi 6-mashqimiz tarjimil jumla ilal o'zbekiyati, jumlalarni o'zbek tiliga tarjima qiling. Birinchi jumlamiz g'odara asharatu tullabunil fasla. Ikkinchi jumlamiz as-sanadiqul arba'atu fil manzilil jadidi. Ijaru shaqqati mi'atu dularin fi shahri. Keyingi jumlamiz fi hadhal faslil kabiri asharatu atfalin. Bu o'zingizlar tarjima qilasizlar. Bu katta sinfda 10 ta bola bor. 5-inchisi madrasatuna laha babani va fiha khamsatu mamarratin. Demak, mana shu 5 ta jumlani o'zbek tiliga tarjima qilamiz. Keyingi hivorimiz, suhbatimiz az-zawj va az-zawja. Ya'ni er xotin o'rtasidagi suhbat ekan. Az-zawj assalomu alaykum va az-zawjatu va alaykum assalam. Az-zawj ana jaw'anu jiddan. Men juda ochman. Az-zawja al-ghada'u 'ala al-ma'idati. Tushlik nima dasturxonda. Az-zawj ma hadha? Aruzun buxoriyun va salatatun va shurbatu hadrawat. Bu nima? Osh, salat, sho'rva. Hada kathirun jiddan, va bu juda ko'p. Ayol aytdi, az-zawja intazir la ta'kul, kutib turing, yemay turing dedi. Limaza, er aytyapti, limaza ana jaw'an va atshanun aydan. Aytdiki, men ochman va nima chanqaganman ham. Az-zawja ayol aytyaptiki, ladayna duyufun, bizda mehmonlar bor. Al-ahdarta al-mashrubat al-g'aziyya wal asair. Ya'ni gazli ichimlik va sok olib keldingizmi dedi. Az-zawj ladayna duyuf man. Bizda mehmonlar kim ular dedi. Az-zawja aytdiki: حمي وحماتي وسلفي. Ja'u li ziyaratina. Ya'ni qaynotam va qaynonam va qaynim ular ja'u keldilar, li ziyaratina nima? Bizni ziyorat qilish uchun keldilar deyaptilar. Az-zawj er aytyaptiki: marhaban bid-duyuf, ayna hum? Mehmonlar xush kelishibdi. Ular qayerda? Az-zawj aytdiki: fi ghurfatil julus. Demak, mehmonxonada. Xo'p, أجب عن الأسئلة الآتية. Quyidagi savollarga javob bering deyaptilar. متى هذا الحوار؟ Bu suhbat qachon bo'ldi? في الغداء. Nima? Обед da bo'ldi, tushlik paytida. أين الزوجان؟ Er va xotin qayerda? في البيت. هل الضيوف من عائلة الزوجة؟ Mehmonlar er, ya'ni ayol oilasidanmi? لا، هم من عائلة الزوج. أي وجبة هذه؟ Nima? Hozirgi qaysi mahal, qaysi ovqat mahal? الغداء. ماذا سيأكل الضيوف؟ Mehmonlar nima edi? أرز بخاري dedi va خضروات مشروبات خضروات dedi, nima dedi yana? سلطة، أرز بخاري، سلطة وشوربة خضروات. ماذا تشرب عادة مع وجبة الغداء؟ Demak, endi bu sizga tegishli savol. Ya'ni odatda обед mahalda nima ichasiz? ماذا تشرب؟ Hop, bu yerga diktant yoziladi. الكلمات الجديدة, yangi lug'atlar, yangi so'zlar. ثمن، أثمان, narx, نصف, yarim, سؤال، أسئلة, savol, جواب, javob, ya'ni aksi, mana bu belgi aks belgisini bildiradi. مائدة، مائدات, ovqatlanish stoli, حافلة، حافلات, avtobus, قرش، قروش, Misr pul birligi, tanga, محافظات أوزبكستان, O'zbekiston viloyatlari, تقريبا, taxminan degani, حاسوب، حواسيب, kompyuter yoki kompyuter deb ham ishlatiladi. غادر، يغادر, jo'nab ketmoq, منزل، منازل, turar joy, ممر، ممرات, yo'lak, شوربة خضروات, sabzavotli sho'rva. Buni aytdik. أرز بخاري, osh, انتظر، ينتظر, kutmoq, حماة، حموات, qaynona, حم، أحماء, qaynota, سلف، أسلاف, qaynaka, جوعان, och qolgan, شبعان yoki شبعان to'ygan, to'q, جوعان ko'pligi جياع bo'ladi, سلفة, qaynopa, عطشان, chanqagan, ريان, chanqamagan, ya'ni aksida, عطشان ni aksi, عطشان ko'pligi عطاش, لدينا, bizda bor, أحضر، يحضر, olib kelmoq, عصير، عصائر, sharbat, مشروب غازي, gazli ichimlik, راكب، ركاب, demak, yo'lovchi. Bilan 10-darsimiz ham bu yerda. Alloh taolo olayotgan ilmlarimizga baraka bersin. Darslarimizni Havas ta'lim kanali orqali kuzatib borishinglar mumkin.